Assalomu alaykum aziz vohadoshlar, qadrli obunachilarimiz. Ulug'bek aka, hozir auksion savdolari qanday bo'lyapti? Oldin qanday bo'ldi? Adashmasam bir marta bo'ldi-da, bekor bo'ldi, to'g'rimi? Bu narsalar qanday bo'ldi? Shular haqida bizga tushuncha bersangiz. Avvalambor, assalomu alaykum. Assalomu alaykum barcha bizni kuzatuvchi, obuna bo'lganlar, kuzatuvchilar. Doim shu tadbirkorning faoliyati nima bo'ldi, tadbirkorning taqdiri nima bo'ldi deb doim shu bizning faoliyatimizga qiziqish bildirib, bizning mavzularimizni ko'tarib chiqayotganlaringiz bilan doim minnatdorchiligimni bildirib kelaman har doim sizlarga. Endi bir marta, ikki marta, birinchi, ikkinchi, uchinchi qism qilib Diyor 24 kanal orqali bundan oldinlari ham, bundan ilgari ham murojaat yo'llagandik. U haqda endi to'xtalib o'tmaymiz, to'xtalib o'tamiz. Lekin u haqda gapirilgan mavzular haqida qisqacha qilib aytib o'tishimiz kerak, chunki o'tgan safar ham ko'p gapirgandik. Ayni qiziq, ayni e'tiborli joyi, men 3 marta video murojaat qilganman. 3 ta video murojaatimizda ham eng asosli, eng o'rinli vajlarimizni keltirib aytgan vaqtimda ham bir marta viloyat hokimligi tomonidan rasmiy munosabat bildirilgandi. Haqiqatan ham men ko'tarib chiqqan masalalarimiz hozirda viloyat hokimiyati tasarrufida balansidagi 31 ta obyekt nima uchun hozirgi kungacha sotilmayapti yoki nima uchun hozirgi kungacha auksionga chiqarish ishlari bo'lmayapti degan masalani qo'yib chiqqandim. O'shanda mana bu yerda hujjatimizni ham ko'rsatib turibmiz. Viloyat hokimligi tomonidan rasmiy munosabat bildirilgandi. Unda haqiqatan shu masala viloyat hokimiyati balansiga qaraganligini 2021 yil, ya'ni joriy yilning fevral oyida hamma hujjatlar ishlar qilinib, kadastr hujjatlari tayyorlanib, hamma binolarda auksion orqali ijaraga chiqarilishini ma'lum qilgandi. Mana hozir aprel oyining 16 kuni. Vaholanki, yanvar oyida chiqqan rasmiy munosabatda fevral oyi, mart oyi, aprel oyini bugungi kunigacha 2,5 oy vaqt o'tib ketyapti. 2,5 oy vaqt o'tishiga qaramasdan boyagi 31 ta obyektda keltirilgan binolardan birortasi hali auksion savdoga na sotuvga na ijaraga chiqqani yo'q. Na sotuvga na ijaraga chiqqani yo'q. Buni hozirgi kungacha nima maqsadda bu narsani qilib kelyapti? Gapni ochiq juda mavhum, shubhali holatlar ancha uyg'onib ketgan. Bu narsalar bo'yicha ham men yuqori turuvchi instansiyalarga qayta murojaat yo'lladim. Qayta murojaatnoma, ariza yo'lladim. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev nomiga, Abdulla Aripov bosh vazirimiz nomiga, Oliy Majlis Senati raisi Tanzila Norboyevaga, xullas yana bir qancha idoralarga, nazorat qiluvchi organlarga, idoralarga o'zimizni murojaatlarimizni, murojaatimning ichida aniq dalil, aniq fakt, aniq bir isbotlovchi hujjatlar bilan yozma ravishda murojaat qilganman. Bu 26 mart kuni murojaat qildim. Hozirgi kungacha mana bir oy hali bo'lgani yo'q, 16 aprel hozirgi kungacha bir o'rganish ishlari to'liq yakuniga yetmadi shekilli. Birorta xodim hali kelib men bilan suhbatlashib yoki o'sha murojaatda keltirilgan masalalar bo'yicha biron bir ishlar hali boshlangani yo'q biz nima tarafdan. Mutasaddi tashkilotlar tarafidan. Endi o'zimni tashabbusim bilan yana shu narsani bemalol aytishim mumkin. O'zim tashabbusim bilan auksion natijalari bekor bo'lib ketdi. Auksion natijalari, oldingi auksion natijalari bekor bo'lib ketdi. Undan keyin viloyat hokimligi bilan auksionga qo'yish ishlari masalasi bo'yicha bir necha bor men ma'muriy sudga berdim. Ma'muriy sudlarda Diyor 24 orqali u narsa hali yoritilgan yo'q, lekin butun ruxsat sudyaning ruxsati bilan audio zapislar bo'ldi. Audio zapislar bo'ldi. O'sha audio zapislarni o'rganib chiqqanda ham aniq narsa haqiqatan auksionga qo'yish jarayonlari ijaraga qo'yish jarayonlari, ijaraga qo'yish tartib tamoyillari hammasi noto'g'riligini sud jarayonida, ma'muriy sud jarayonida men o'zimni isbotlovchi hujjatlarim bilan to'liq to'kis ko'rsata oldim. Sudda ishtirok etgan viloyat hokimiyati mutasaddi yuristlari va ijara markazi yuristlari, mutasaddi xodimlari bu vajlarga bir asosli dalil, asosli bir isbot bilan javob qaytarilgani yo'q narsaga. Bu narsani hammasi audio zapis qilib tayyor turibdi. Lekin menga bog'lig'imiz nima uchun unday bo'lganligini men bilmayman.
qandaydir bir shubhali holatlarim bormasa-da, biron bir sudga nisbatan ham qandaydir buyurtma yoki bir tasdiqlar bo'ldimi yoki qandaydir bir topshiriqlar bo'ldimi? Biz tadbirkor sifatida bosh to'lovlarni to'ladik. Sud ajrim chiqardi. Birinchi navbatda auksionda vaqtincha harakatlarni to'xtatib turishga ajrim chiqardi. Hujjatlar hammasi turibdi. Keyin 5ta jarayon o'tdi, sud jarayoni. 5ta jarayon bu degani bir 2 haftaga cho'zildi, salkam 2 haftaga cho'zildi. 5ta jarayon o'tib, oxirgi 5-inchi jarayonda endi bir qaror qabul qilishini kutgan vaqtimizda, xolisona adolatli qarorni kutgan vaqtimizda ma'muriy sud sudyasi tomonidan ishni tugatish to'g'risida ajim chiqardi. Bu degani bizni so'ragan narsamizni qanoatlantirishdi. Yo qanoatlantirib bergan yo'q yoki qanoatlantirsa rad etgan yo'q. Shunchaki ishni ma'muriy sudga tegishli emas deb ishni tugatib qo'ydi. Buni qanday qilib tushuntirishdi, qanday qilib izohlashdi, men gapni ochiq yurist emasman, qanday qilib izohlashdi bilmayman. Men ma'muriy sudga murojaat qildim. Ma'muriy sudda hamma hujjatlarim isbotlovchi asos dalillar taqdim etdim. Sud jarayoni boshlandi. Sud jarayoni 5ta jarayonda boshlandi. Bu degani 5 kun o'tdi. 2 hafta jarayonda 5ta sud jarayonini o'tkazdik. Hamma isbotlovchi hujjatlar o'zi hammasi yuzaga chiqib keldi. Lekin sud qaror qabul qilishiga men ochiq aytayin, irodasizlik qildi. Qarab, tadbirkorni men taraf, men tadbirkorman, tadbirkorni bir kuydirib qo'yishni ham xohlamadi. Yoki viloyat hokimiyatining tarafini olib, viloyat hokimiyatiga nisbatan foyda qarorini chiqarib berishni ham xohlamadi-da. Meni nazarimda o'sha ma'muriy sud sudyasi irodali qaror qabul qila olmadi. Irodasizlik qildi. Meni fikrimlashim, meni fikrim bu narsa, shaxsiy fikrim meni bu. Sababi o'sha ajrimlarning nusxasini bemalol ko'rsatishni o'qib chiqishimiz mumkin, ko'rsatishimiz mumkin. Ajrimda sud ma'muriy sudga tegishli ish emasligi uchun sud ishni tugatish haqida ajrim chiqaryapti. Lekin ajrimda aniq ko'rsatmayapti. Xo'p, ma'muriy sudga tegishli emas bo'lsa, iqtisodiy sudga tegishlidir yoki fuqarolik sudiga tegishlidir. Qaysi sudga tegishliligini ham hatto ajrimda ko'rsatayotgan yo'q. Bu narsa tadbirkorni yana eshikmi eshik yurishiga, kimgadir borib yana murojaatlar qilishiga, umuman tushuncha yo'nalishlarimizda biz qanday harakatlar qilishimizni yana tushunmay yuribmiz. Iqtisodiy sudga bordim. Iqtisodiy sudga ham murojaat qilib bordim. Iqtisodiy sud ham tanishib chiqdi-da, bu ma'muriy sudga tegishli ish edi. Ma'muriy sud bunga qaror qabul qilish kerak edi, qaror chiqarish kerak edi, tegishli qaror chiqarish kerak edi degan gapdan boshqasi o'tilgan yo'q. Hali hujjatlarimda iqtisodiy sud hali qabul qilgani yo'q. Shu bilan tadbirkor sifatida men ma'muriy sudga borishim kerakmi? Hokimiyatni xatti-harakatini ustidan iqtisodiy sudga borishim kerakmi? Yo boshqa sudga borishim kerakmi? Men o'sha narsani gaplashib tushunmay, qayerga borishim bilmay turibman hozirgi kunda. Shunday bo'lishiga qaramasdan, yaqinda O'zbekiston Respublikasi prezidenti maslahatchisi o'rinbosari boshchiligida Baxtiyor aka Islomov boshchiligida ishchi guruh kelib sayyor qabullar o'tkazildi. Mana shu murojaatlarimni Baxtiyor aka Islomovga xonalariga kirib, qabuliga kirib, bemalol tushuntirib o'tgan vaqtimda ham hatto o'zimizni mutasaddi xodimlar tomonidan, viloyat hokimligi tomonidan meni murojaatlarim to'liq murojaat qilishimga imkon qoldirmadi, imkon berishmadi. Tushuntirilyapmi nima bo'lganini? Gapingizni bo'lib, o'zlarining fikrlarini aytish. Yo'q. Xonada men murojaat qilyapman, Baxtiyor aka Islomovga men murojaat qilayotgan vaqtimda meni qo'limdan tortib tashqariga chiqarishdi. Murojaat qilmang, o'zimiz masalangizni hal qilamiz. Murojaat to'xtating, o'zimiz masalamizni hal qilamiz deb. Hokimlik mutasaddilari. Endi ochiqcha aytayin kimligini shuni. Hokimlik mutasaddilari. Shahar va viloyat hokimligi mutasaddilari. O'sha yerda jarayonda ishtirok etgan xodimlar.
bo'ldi, sizni masalangiz o'zimiz hal qilamiz, murojaat qilmang, o'zimizni masalamiz hal qilamiz, ertaga sizni joyingizga borib o'rganib chiqamiz, masalangizni hammasini o'zimiz o'rganib chiqamiz deb, meni agar Islom aka, Baxtiyor aka Islomov o'zlari guvohlik berishi mumkin shu narsaga. Men iltimos qilib aytdim, Baxtiyor aka, meni murojaatim hali oxiriga yetgan yo'q, men murojaatim tugatolganim yo'qman degan va bo'lishimga qaramasdan aytgan odamlarim qo'limdan ushlab yürüyün, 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 yürüyün deyip taşkarıya çıkarıp eşeği yapıp koydum. Kiyin, ben kayıtta yine konasıya kırıştı dudasından çıktım. Kayıtta yine müracaatım ahırı yetken yok, iltimas sizden. Benim müracaatımın halkıyla izler. Ya uyaklı, ya biyaklı degen derse buluş gerek. Sebabı sayıyor kabul. Kabul, hakiki kabul bulu yaptı mı? Hakiki müracaatlarda işlediğin kabul bulu yaptı mı? Ya ki, kanaydır bir foto tasvirlar uchun, video tasvirlar uchun, qanaqadir bir hisobotlar, statistik hisobotlar uchun qilinyaptimi? Shu narsasi menga gapdoshi ozroq qorong'i. Sababi Baxtiyor aka Islomov bilan murojaat qilib gaplashayotgan vaqtimizda bizni oldimizda viloyat xalq qabulxonasi boshlig'i o'tirgandi. Abdulhakim aka ishmiroqdir ismlari. Viloyat hokimining o'zlari o'tirgandi. Shahar hokimining o'zlari o'tirgandi. Hammalari bo'ldi, masalangizni gaplashamiz, o'rganib chiqamiz, joyiga borib o'rganib chiqamiz, sizni hamma yozuv, hamma nimalaringizni, murojaatlaringizni o'rganib chiqamiz deb hammalari o'zimga aytishdi. Baxtiyor aka Islomov, ko'rib chiqinglar murojaatlarini. Bu yigit ham tadbirkor ekan. Ko'rib chiqinglar, masalan, ijobiy xalqi beringlar degan topshiriqlarni aytishdi. Shu bo'lib, ikkinchi qayta murojaatim bilan xonadan chiqdim. Bu 2021 yil 10 mart kuni bo'layotgan holat. 10 mart kuni bo'layotgan. Termiz shahrida yoshlar markazi saroyida qabullar uyida bo'ldi, qabul qilindi. Mana 10 martdan buyog'iga ham menga oldimizga yoki murojaatimiz sen nima deganding, gaplashaylik o'zi murojaating nima degan mazmunda na shahar hokimligidan, na viloyat hokimligidan, na viloyat xalq qabulxonasi mutasaddilaridan hech qanday bir kelishlar yoki o'rganishlar bo'lgani yo'q. Bu sababi sudlar bilan oid ish emas, ochiq aytadigan bo'lsam. Sud hal qiladigan ish emas bu. Oddiy viloyat hokimiyatining irodali qarori kerak. Viloyat hokimligining xolisona adolatli qarori kerak. Bu sud bilan bog'liq, bu sudgacha bo'ladigan ishda o'zi agar nima deydi, viloyat hokimiyati bilan sudlar yurishini o'zi men o'zimga uyat deb sanayapman. Uyat hisoblayapman. Viloyat hokimligi bilan mutasaddilar emas sudlashib yurishimni o'zimga sal bir or bilyapman gapni ochig'i. Nima uchun? Qachonki juda bir sud jarayoniga borib taqalib qolgan mavzu bo'lsa, unda sudda anov qilish mumkin. Sudda sudlashish mumkin. Lekin bu sudgacha hal qilinishi kerak bo'lgan ish o'zi aslida. Viloyat hokimiyati masalani sudgacha ishni hal qilib qo'yish mumkin bo'lgan masala. Ana shundan kelib chiqib, nima uchun men sudlarga borib sarson bo'lib yurishim kerak? O'sha savollar meni juda qiynayapti. Shunga qaramasdan, endi eng bir e'tirozli, eng bir norozi bo'layotgan gaplarimiz, norozi bo'layotgan vajlarimizni men sizga bir qisqa qilib aytayin. Ushbu bino viloyat hokimiyati tasarrufiga o'tkazilgan 31 ta obyektda ishlab turibdi. 31 ta obyekt tegishli tartibda jinoyat ishi doirasida xatlangan, davlat foydasiga musodara qilingan. Davlat foydasiga o'tkazilgan. O'shandan kelib chiqib, qonuniylik ketma-ketligida binolar hammasi auksion orqali sotilib, sotilgan pullar, tushgan pullar viloyat byudjetiga yo'naltirilib, xalq uchun ishlatilish kerak bo'lgan pullar edi. Lekin mana shuncha vaqtdan beri binolarni sotish ishlari qanday qilib, nima uchun, nima sababdan bilmayman, paysalarga sotib kelinyapti. Auksionga chiqarib sotilishlari. Birinchi navbatda mana shu biz faoliyat ko'rsatayotgan binoni ham aslida sotilish kerak. Ijaraga qo'yish kerak emas, aslida sotilish kerak. Masalan, tushuntirilyapmi sizga? Bino. Hozir uzr so'rayman shu yerda. Auksiondan telefon qilyapti-da. Bemalol labda. Bo'ldi, nima qilib qo'yaver, davom etavergin. Davom etavergin. Ha, shunday davom etavergin. Hozir mana ma'lumot beryapti bizga brokerimiz ma'lumot beryapti. Bugungi bo'layotgan auksion ham 50 milliarddan oshibdi summasi.
Hazır, hazır bana. Hazır bo'layotgan narsa 14.54 soat. 50 milyard summadan oshibdi. 1 yillik ijara haqqi summasi. Bu auksion qanchalik shaffof, qanchalik adolatli o'tayotganiga iltimos qilaman. Tegishli mutasaddi idoralar e'tibor qaratsin. Tasavvur qilyapsizmi hozir? 1 yillik ijara stavka summa 50 milyarddan oshib ketgan hozir. Hozirgi bo'layotgan auksion o'yini. Men yana aytaman. Biz o'zimizni faoliyatimizni ushlab turishimiz uchun, faoliyatimizni saqlashimiz uchun 80 nafarga yaqin, 80 nafar bir yerda ish xodim bor. Ish xodim davom ettirish uchun men majburman 100 milliardga chiqarib bo'lsa ham binoni ushlashim kerak, binoni saqlashim kerak. To'langan 5% pulimiz kuyib ham ketishi mumkin. O'zi birinchi martasi kuyib ketdi. Ikkinchi martasi ham kuyish ehtimolida bo'lib turibdi hozir. Birinchi martasi auksionda 87 million 500 ming so'm kuydirib qo'yilgan pul. İkinci martasi ham hozir 77 million so'm 5% zalog to'lab o'yinga kirganmiz. Hozir bu ham kuyib ketish ehtimolida o'tiribdi. Ko'rib turganingizda hozir aytayapsiz 50 milliardga chiqib ketgan summa. Yana qayta aytaman. Men tadbirkorlik faoliyatimni davom ettirishim uchun bir de biznesim bankrot bo'lib ketmasligi uchun ish faoliyatim, ishchilarim ishi davom etish uchun 80 nafar ishchi ishsiz qolib ketmasligi uchun saqlab turishimiz uchun biz majburmiz. 50 milliardda ham 100 milliardga ham chiqarib knopkani bosib turishga, o'zimizni saqlab turishga. Lekin talabgor raqib bo'lgan, talabgor bo'lgan ikkinchi taraf qanday iqtisodiy tahlillarga, qanday asoslarga, qanday maqsadda bu harakatni qilyapti? Viloyat hokimiyati nima uchun bu narsaga e'tibor bermayapti? Murojaatlarimiz qayta-qayta yo'llagan murojaatlarimiz qolib ketyapti. Eng qiziq joylarini aytay sizga. Mana Baxtiyor aka Islomov bilan uchrashib chiqqanini aytdim sizga. Undan keyin 2021 yil 16 mart kuni viloyat hokimiyatida sayyor qabul, tadbirkorlar sayyor qabuliga kirib yozilib ishtirok etdim. Hokim bo'lib ishtirok etmadilar, qatnashmadilar, ishlari ko'p, to'g'ri tushunamiz, u yerda ham viloyatda, rayonda boshqa joylarga borgan bo'lishi mumkin. Birinchi o'rinbosarlari iqtisodiy ishlar bo'yicha Fayzulla Bo'riyevich Mamanov qabul qildilar. Shu kishiga o'zimni hamma masalani tushuntirib aytdim. Bino birinchi navbatda sotuvga qo'yilish kerak edi. Ijaraga emas. Ikkinchi navbatda agar ijaraga qo'yilgan taqdirda ham ijara tartib intizomlari to'g'ri bo'lishi kerak edi. Unda belgilangan narxlar to'g'ri chiqarilishi kerak. Unda belgilangan foydalanish mumkin bo'lgan kvadraturalar to'g'ri chiqarilishi kerak. Shu narsalar haqida men Fayzulla Bo'riyevichga murojaat qildim. Eshiting Fayzulla aka nima deganini. Viloyat hokimiyati birinchi o'rinbosari davlat aktivlarini boshqarish boshqarmasining o'rinbosariga sizlar noto'g'ri harakat qilyapsizlar. Noto'g'ri katta o'yinni o'zlaring qilyapsizlar. Bu binolar aslida, bu binolar 31 tabiiy haqida ketyapti. Bu binolar aslida sotilish kerak. Hammasi auksionda sotilish kerak. Ijaraga chiqarib o'zlaring o'yin qilyapsizlar degan so'zni ishlatdilar. Men iltimos qildim. Bino yaqin 1 oy, 2 oy ichida auksionga chiqarib sotiladi. O'sha sotilguncha o'zimiz ijara shartnomasini tuzib, o'zimiz ishlab turaylik. Sotib olishga bizda xohishimiz bor, imkoniyatimiz bor, imkoniyatlarimizni qilyapmiz. Auksionda bino sotuvga chiqarilsa, sotib olish uchun auksionga kiramiz. Agar sotib ololmagan taqdirimizda ham qo'limizni ko'tarib, bizdan boshqa bitta yanta sotib olsa, qo'limizni ko'tarib, bo'shat degan vaqtda bo'shatib chiqamiz. Lekin shu kungacha ijarada o'zimiz turib turaylik, ishlab turaylik deb murojaat qildim. E'tirozingda men e'tiroz emas, iltimosingni inobatga olaman. Biron kishi senga chiq demaydi. Biron kishi senga u yerdan bo'shat demaydi. Ish faoliyatingni o'zing bosaver, ishlayavergin. Auksionda yaqin kunlarda sotuvga chiqadi deb menga murojaatimga javob qaytardilar. Davlat aktivlari agentligiga ijara harakatlarini to'xtatinglar. To'g'ri harakat qilinglar degan topshiriqni berdilar. Og'zaki bo'lgan topshiriqlar bular hammasi. Yozma protokollari ham bor.
Şunu topşirildi. Yazma protokolde müracaat kılındı. Bana şu icra doğrudan doğru icra şartnaması süzüştü için müracaat kılındı tadbirkor. Amali yordam berilsin deb davlat aktivlari boshqarmasiga xat jo'natildi. Protokolda, bayonnomada. Davlat aktivlari boshqarmasi tomonidan yo'q, unaqa tartib yo'q degan ma'noda javob xatlari keldi. Murojaatim qanoatlantirilmasdan qolib ketdi. Yana bir qiziq joylardan bittasi bu sayyor qabuldi mazmunini qarang. Kun tartibidagi masala sayyor qabulda. Tadbirkorlar qabulida kelib tushgan murojaatlar ijrosini so'zsiz ta'minlash to'g'risida bayonnoma chiqarilyapti. So'zsiz ta'minlash to'g'risida, murojaatlarni so'zsiz ta'minlash to'g'risida viloyat hokimligining bayonnomasi chiqyapti. Ushbu bayonnomada men ishtirok etganman va murojaat qilganman, iltimos sizlardan o'sha binoni o'zimga to'g'ridan-to'g'ri ijaraga beringizlar. Menda 80 nafar ishchi bor. 80 nafarning 50 nafari yoshlar. Bemalol ularni kelib nazorat ham qilish mumkin, o'rganib ham chiqish mumkin, hujjatlari bilan boshqasi ham hammasi o'rganib chiqish mumkin. Lekin murojaatlar so'zsiz ta'minlash to'g'risida bayonnoma chiqqan vaqtda, davlat aktivlariga amaliy yordam ber deb jo'natilgan vaqtda ular tomonidan hech qanday yordam mazmunida yordam beruvchi xat bilan emas, javob xati berib qo'yapti. Yopib qo'yapti xatlarni, murojaatlarni. Bu narsani o'zim qanday tushunishim mumkin? Viloyat hokimligining ichidan nima uchun bitta o'rinbosarimiz, birinchi o'rinbosar chiqarib topshirig'ini og'zaki bo'lsa ham aytgan vaqtlarda qolgan xodimlar ijrosini nima uchun boshqacha ta'minlayapti? Nima deb tushunish mumkin shunda? Viloyat hokimiyatining ichida ham qandaydir bir taraf-taraflar bo'lib turibdimi? Viloyat hokimligining ichida ham, Surxondaryo viloyat hokimligining ichida ham qandaydir taraflar yuzaga kelib qolganmi? Prezidentimiz siyosatini qaysidir hokimiyatda qaysidir mutasaddisi to'g'ri, qaysidir mutasaddisi noto'g'ri bajaradigan taraflar paydo bo'lib qolganmi? Men mana qayta-qayta murojaatlar qilgan vaqtimda, qayta-qayta iltimoslar kirgizgan vaqtimda, video murojaatlar qilgan vaqtimda, arizalar yozgan vaqtimda o'sha vaqtda o'zi eng qiziq joylarda yana ko'pda har bitta holatimiz qiziqarli holatlar bo'lyapti. O'sha vaqtda viloyat hokimiyati meni ustimdan o'rganish o'rgazildi, noto'g'ri faoliyat ko'rsatayotgani aniqlandi, bitta ikkitasidan noqonuniy ijara pullari, ijara haqlari olyapti degan holatlar aniqlandi deb viloyat hokimligi viloyat prokuraturasiga meni ustimdan huquqiy baho berish uchun taqdimnoma kirgizib yubordi. Prokuraturaga o'zimni asoslovchi, isbotlovchi hamma hujjatlarim taqdim qilib, prokuratura o'zini javob xatini viloyat hokimligiga yo'lladi. Unda yozildi javob xatida: hech qanday Ulug'bek Xurramov xatti-harakatlarida hech qanday noqonuniy faoliyat aniqlanmadi. E'tirozing bo'lsa sudga murojaat qil degan ma'noda javob xati yo'llandi. Viloyat hokimligiga. Viloyat prokuraturasi nomidan viloyat hokimligi nomiga javob xati yo'llandi. Men o'zimni isbotlovchi, asoslovchi hujjatlarim bilan bordim. Qiziq joylarni eshiting. Bitta umuman bu tarafga aloqasi bo'lmagan, bu yerda ishlamagan, faoliyat ko'rsatmagan, hozirda bizni atrofimizda yo'q bir odamdan tilxat tushuntirish xat yozdirib olyapti. Meni shanimga tuhmat qiladigan, bo'xton qiladigan, tuhmat qiladigan tushuntirish xat yozdirib olyapti. Boyagi viloyat hokimligi, tadbirkor va viloyat prokuraturasi o'rtasida bo'lgan holatni tushunarli bo'ldi. Undan keyingi holatimiz 16 mart kuni sayyor qabulga kirib, Fayzulla aka Bo'riyevich Mamanov bilan uchrashib, bo'ldi, hech kim senga chiq demaydi, ishlaysan. To auksionga qo'yilib, sotuvga. Auksionda sotuvga qo'yilganda, ijaraga emas, sotuvga qo'yilib, bir ega chiqquncha sen o'zing to'g'ridan-to'g'ri shartnoma qilasan, ishlaysan. Hech kim senga chiq demaydi degan topshiriqni berdilar. Murojaatimni iltimosini qanoatlantirdi. Shunga qaramasdan oradan 10 kun vaqt o'tgandan keyin 25 mart kuni viloyat hokimligi ishlar boshqaruvchisi I. Ummatov imzosi bilan
ogohlantirish ma'nosida xat kelyapti yana. Binoni 3 kun ichida bo'shatib chiqib ketishingizni so'rayman. Bo'lmasa vakolatli organlar tomonidan amaldagi qonunchilik asosida majburiy tartibda bo'shatilish choralari ko'rilishi to'g'risida ogohlantiramiz deyapti. Qabuldan 10 kundan keyin. Qabuldan 10 kundan keyin. Men sayyor qabulga kirib ishlar o'zing to'g'ridan-to'g'ri hech kim seni bo'shatmaydi, hech kim seni chiq demaydi degandan keyin 10 kundan keyin kelayotgan xat bu ogohlantirish xati. 25 mart kuni bilan chiqqan viloyat hokimligidan. Nima deb tushunishimiz mumkin? Kim kimga qarshi? Prezidentimiz tadbirkorni qo'llab-quvvatlar degan siyosatiga viloyat hokimligi mutasaddilari tadbirkorni qo'llab-quvvatlashi mana shumi? Men oldingi video murojaatimda ham chiqib aytib gapirganman. 80 ta ishchi xodim qayerga ishlaydi? Bizni bu yerda mavjud bo'lgan 4-5 milliardlik tovar asotganmiz, tovar qoldig'imiz. Qayerga olib chiqib ketamiz? Bankrotlik yoqasiga borib qolamiz-ku. Bizga biron bir alternativ holatlarda, boshqa bir holatlarda sizlar mabiyaqqa o'tib ishlanglar, mana bu yerda faoliyatlaring davom ettiriladi degan hech qanaqa takliflarni bermasdan 2 martda yana shunday agressiv ma'noda xat yozib kelyapti. 2 martda xati bu. Birinchisi 26 yanvar kuni kelgan xat edi. Ikkinchisi bu xat. 3 kun ichida bo'shatib qo'ygin. Bo'lmasa majburiy tartibda chiqarilasan deb. Men kimga murojaat qilishim kerak? Mana shunaqa yo'llar bilan eng qiziq joylari viloyat hokimligi bilan bog'landim. Viloyat hokimligi buxgalteri Ixtiyor aka Tangirqulov bilan telefon raqam orqali bog'landim. So'radim, mana shu ogohlantirish xati xuddi shunday 31 ta obyektga bir to'ra berildimi? Hammaga berildimi? Hamma bo'shatyaptimi? Yo faqat menga bo'shat deb chiqyapsizlarmi? Yo faqat sizga. Bitta menga ogohlantirish xati kelyapti. Vaholanki qolgan 31 ta obyekt hammasi ish faoliyatida turibdi. Ishlayapti ular ham. Ularga ogohlantirish xat bormayapti, chiqardilar, bo'shatdilar degan ma'noda. Nima uchun bunaqa harakat qilyapsizlar? Nima uchun menga bunday bo'shat degan mazmunda xat kelyapti desam, ochiqcha aytdi. Siz dedi ko'p dedi murojaat qilyapsiz, buyog'i video murojaat qilyapsiz, buyog'i ariza qilyapsiz, buyog'i sudlarga yozyapsiz. Shuning uchun sizga jo'natyapsiz, siz chiqishingiz kerak u yoqdan. Qolganlar ne demayapti, qolganlar jim o'tiribdi deyapti. Qolganlar jim o'tirgancha ularga ogohlantirish yo'q ekan. Mana o'tgan yil 2020 yil karantin vaqti o'tdi. Tadbirkor o'sha vaqt o'zini ko'rsatdi. Prezidentimiz tomonidan ta'sis etilgan saxovat va ko'mak ko'krak nishonini oldik. O'zimizni mehnatimizni, o'zimiz shijoatimizni o'sha karantin vaqtlarida ham ko'rsatdik. Qancha yaxshilik va qancha xayriya ishlarimizni o'zimiz qilganmiz, o'zimiz bilamiz uni. Shahar hokimiyati ham, viloyat hokimiyati ham bu narsalarni juda yaxshi biladi. Karantin vaqtlarida, hamma taraf yopilib turgan vaqtlarda ham narx-navo siyosatiga juda qattiq e'tibor berib, narxlarda sun'iy narxlar oshishiga yo'l qo'ymasdan faoliyatimizni davom ettirib keldik. Lekin karantin yengillashgandan keyinmi? Kimlardir buyurtmasi bilan bu ishlar bo'lyapti. Kimlardir zakazi bilan, buyurtmasi bilan bu ishlar bo'lyapti. Yana aytayapman. Qolgan obyektlarda chiqariladi, sotuvga qo'yiladi, auksionga chiqariladi deganiga ham 2 oy o'tib ketdi. Hech qaysini auksionga, na sotuvga, na ijaraga haligacha qo'ygan yo'q. Bitta biz faoliyat ko'rsatgan bino. Siz o obyektlarni ham qayerdaligini bilasiz va ularni ham kuzatib kelyapsiz auksion savdolari chiqish chiqmaganini. Mana kompyuter. Bemalol kirib auksion savdoni tahlil qilishimiz mumkin, ko'rishimiz mumkin. Hozirgi kungacha mana 16 aprel 2021 yil kungacha bizni binomizdan boshqasini auksionga qo'ygan yo'q. Chiqargan yo'q. Ular qanday faoliyat ko'rsatyapti degan savollar tug'ilib qoladi. Viloyat hokimligi mana shu video murojaatlarim, yuqoriga yozayotgan ariza murojaatlarimdan keyin ochiqcha bir chiroyli qog'ozlarga o'ralgan ma'noda, qog'ozlarga o'ralgan shaklda bosimlar o'tkazyapti. Eng birinchi bosimini aytdim sizga. Boshqa birorta obyekt nazorat qilmasin, bizni obyektimiz nazorat qilib, meni faoliyatim ustidan viloyat prokuraturasiga taqdimnoma kirgizdi. Unda o'zimizni oqlab, o'zimizni hujjatlarimiz ko'rsatib chiqdik. Ikkinchisi, 2 marta mana bunday mazmunda bo'shatib qo'ygan degan mazmunda xat kelyapti. Bo'shatib qo'ygan degan mazmunda xat kelyapti. Vaholanki bu xat ham hech kimga bormagan.
Başka hiç kimse verilmeyen. Fakat benim taşkilatım, benim faaliyetime verilip gelirken hat. Başka bir tabiyetki verilgen yok bu hatlar. Bana şurada, velayet hakimliği tarafından kanı, içtimai adalet prinsipleri. Ne için hamma bir kıl gözle görmeyordu? Ne için hamma taşkilatı, hamma obyektlerde, devlet mülklerinin bir kıl gözle görmeyordu? Kandı manfaatı var onlardan? Başkalarda ne manfaatı var? Bana şu icerege, auksiyonge, ahirge, icerege, auksiyonge koyuluş tertibiyim. Şünçelik NATO uğurluğunu min ispatlayıcı hücretlerim var. Müracaatlar geldim. Talepnameler yazıp geldim. Müracaatlar yazıp geldim. Hiç kaysi etibar görmeyordu. Ve halen ki icere merkezi kadınlarıyım NATO uğurluğunu özleri tanıvı oturuptu. Vulayet hakimiyeti buğaltırı ihtiyareke tengörü kulukum tengörü kulukum Noto'rlig o'zi bilib o'tiribdi. Haqiqatan davlat mulkini subyektlarga berish mumkin emas. Sizlarni binolarni borib qaytadan xatlash kerak. Faqat bitta narsa, meni vakolatim bo'lsa, kattalar qo'ymayapti u narsaga degan gapni gapirdi. Telefon orqali suhbatlarimda o'sha gaplarni gapirdi. Men bajaruvchiman, faqat kattalar nima desa shuni qilaman. Ey, men sizdan iltimosim, kattalaringizga o'xshasha olmayapman. Siz meni iltimosimni, murojaatimni yetkizing. Asosli murojaatlarimni keltirayapman men. To'g'ri harakat qilinsin. Ijaraga qo'yilganda, auksionga qo'yilganda ham to'g'ri harakatlar bo'lsin. Degen murojaatlarni qilyapman? Yo'q. Kimni manfaat ko'zlanyapti? Nima uchun bir tadbirkorni sindirishga harakat bo'lyapti? Atayin sindirishga harakat bo'lyapti. To'g'ri, men qilgan arizalarim, video murojaatlarim orqali viloyat hokimiyatiga xodimlariga balki qandaydir ma'noda yoqmay qolgandirman. Balki yuzimiz yoqmay qolgandir, balki yozuvchi zuvimiz yoqmay qolgandir. Lekin men talab qilayotgan narsa doğru, adaletli, kanunlarda, farmayışlarda bar nasalar talep kılıyordum. Ben Osmanlı'nı alıp yok nasalar talep kılıyordum yok mu? Bar nasalar, prezident kararlarda, başvazir farmayışlarda, fukaralı kodeksi de, Özbekistan Respublikası fukaralı kodeksi de bar kilitirilgen kanun taleplerini ben talep kılıyordum. Buran dası bir iç kıdıldan, sıt kıdıldan organ işini kim yaptı? İltimosim. Shundan kelib chiqib prezidentimiz Shavkat Miromonovichdan iltimos qilaman. Bosh vazirimiz Abdulla Aripovdan iltimos qilaman. Qayta iltimos qilaman. Qayta murojaat yo'llayman. Iltimos sizlardan. Viloyat hokimligi bilan tadbirkor o'rtasida bo'layotgan kelishmovchiliklar, bo'layotgan ziddiyatlar, bo'layotgan tushunmovchiliklarni xolisona o'rganish uchun yuqoridan iltimosim ishchi guruh tayinlab beringizlar. Ishchi guruh qanday holatda bo'lgan? Nima men nima narsalarga murojaat qilyapman? Qanday holatda men to'g'ri murojaat qilyapman, noto'g'ri murojaat qilyapmanmi? Asosli narsa so'rayapmanmi yoki bir noqonuniy narsa so'rayapmanmi? Respublika miqyosidan ishchi guruh ajratib berishingizni iltimos qilaman. Hozirgi bugungi bo'layotgan auksion natijalarining hammasini bir aniq ko'rinib turgan holat. Hozirgi kungacha hozir mana soat 4:30. 16:21. 52 milliarddan oshib ketdi summa. 1 yillik ijara haqqi stavkasi 52 milliarddan oshib ketdi. Unga ham tegishli idoralar tomonidan bir huquqiy tushuntirishlar, huquqiy munosabat, huquqiy baho berishni iltimos qilaman. O'zim tomonidan tushuntirib aytayapman, auksionga nima uchun qatnashayotganimizni, nima uchun ijaraga olayotganimizni. Faoliyatimizni vaqtincha bo'lsa ham, faoliyatimizni ushlab turish, saqlab turish, 80 ta ishini ishlik qilib turish, ishsiz qolib ketmaslik, o'zimizni faoliyatimizni bankrot bo'lib ketmaslik uchun men iltimos qilaman. O'zimizni saqlab turishimiz uchun auksionga kiryapmiz, auksionda ishtirok etyapmiz. Summa stavkasi mana 52 milliardga chiqib ketdi. Lekin raqib, ikkinchi talabgor tashkilot. Talabgor taraf nima maqsadda 52 milliardgacha ko'tarib kelayotgani bu bizga haligacha qorong'i. Nima maqsadda bunday harakatlar qilayotgani haligacha qorong'i. Hech qanday iqtisodiy tahlil, iqtisodiy asoslari yo'q. Iltimosim. Shavkat Miromonovich. Kuni kecha 13 aprel kuni yoshlarni ish bilan ta'minlash bo'yicha video selektor o'tkazdingiz. Men o'sha narsani kuzatdim. Unda aytilgan topshiriqlarda yoshlar daftariga tushgan ishchi xodimlarda yoshlar orasida ishga qabul qilinadigan bo'lsa davlat mulkini imtiyozli tarzlarda berilish tartiblari ko'rsatib o'tildi.
Şundan kelib chiqib, men sizga va'da beraman. Ertaga desangiz ertaga, bugun desangiz bugunning o'zida Termiz shahar miqyosidan 50 nafar yoshlar daftariga tushgan yosh yigit-qizlarni bugun desangiz bugun, ertaga desangiz ertaning o'zida ishga qabul qilib, ular bilan mehnat shartnomasi tuzib, tegishli belgilangan ish haqqilarini ajratib, ikki mahal issiq ovqat bilan ta'minlab 50 nafar ish o'rni yaratishni va'da beraman. Hozirgi faoliyat ko'rsatayotgan binomiz davlat mulki hisoblanadi. Shundan kelib chiqib tegishli imtiyozli vakolatli imtiyozli sharoitlarda men qilayotgan tadbirkorlik faoliyatimga bir imtiyoz yaratib berishni lazim iltimos qilaman. Yana shuni iltimos qilaman. Hozirgi bo'layotgan viloyat hokimiyati bilan bo'linadigan holatlar, bo'layotgan holatlar binoni auksionga ijaraga qo'yish holatlarini juda qattiq nazorat qilib, qattiq o'rganib chiqish huquqi baho berishni lazim iltimos qilaman.